Assalomu alaykum. Vodil YouTube kanalining kuzatuvchilari. Mana bugun biz Bo'ston to'yxonasiga tashrif buyuryapmiz. Bu yerga kelishimizdan maqsad Farg'ona tumani Bo'ston mahalla fuqarolar yig'inining hokim yordamchisi Yo'ldashev Shokirjon Axtamovichning 1 yilgi hisoboti bilan bugun mana shu masalada shu tadbir bo'yicha hammamiz yig'ilganmiz. Hozir mana shu tadbirni sizlarga taklif qilamiz. Adreslerden türlü hizmet olanı bu uçaklar yaşaşıldı. Deyem çırayı. Bu yerde Karaşı Bustan mahallesindeki ahalinin üç şaraydı da kul mihnatıkla uzları yetiştirgen, boğlarda yetiştirgen mahsulotlarla tanışırız. Az. Ashurova bizning tikuvchi qizimiz Bo'ston fuqarolariga mahalla fuqarolariga Bo'ston jitki aboylardi. Bo'ston jitki abo. Bu ham Bo'ston mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli aholilarning nimasi? Tadbirkorlik bilan shug'ullangan. Juda ham chiroy, mana shu to'plarni ham o'zlari tikishgan. Bu to'pini egasi menimcha Temirova Munusxon qo'l mehnatlaridan namunalar. Mana bu yerda esa mana bizning o'sha yana o'zimizning qadimgi taşlandık materyallerden, çöplerden yasalıyan savaşçalarımız, kafiyelerimiz. Cüdeyen çırayı nasıl? Sıkar ne yapıp koru çıkıyor? Bu yerde ise tadbir katlaşçıları uzlarını bana tadbir için benimce aldım. Tar geldi bunu. Madaniyat xodimlari ishtirokida boshchiligida qo'shiq va raqslar ijro etiladi. Bugungi jarayonimizni tadbirimizni masa qilib tomosha qilishlaringiz mumkin. Rahmat. Mana aziz obunachilarimiz. Mahalla faollari hamda ozonalarimiz qarshingizda. Albatta yoshi ulug' otaxonlarimiz. Mana Farg'ona tumani Bo'ston mahallasi hokim yordamchisi Yo'ldashev Shavkatjonning tashakkurnomalari, faxriy unvonlari, sertifikatlari va hujjatlari desa ham bo'ladi. Dasturni kuzatamiz do'stlar. Thank you.
Asosida ishlab chiqadigan donlar ham bizning O'zbekistonga Qirg'izistondan hozir
Assalomu alaykum. Hurmatli aziz mehmonlar. Avvalambor xush kelibsizlar. Mana bugun bizni Bo'ston mahalla fuqarolar yig'ini hokim yordamchisi bir yillik hisobotini shu yerga eshitish uchun yig'ildik. Shuning uchun hozir men
sözünü tümanımız hakimine versen de bundan ki takan gelipleri kardeşlerse. Olur adı mı? Merhaba. Ayollarımız kubra, bala paralar işte, oyla yumuşlarımdan bulup,
davlat ishlarida ishlamaydi, lekin baribir ham ozgina bo'lsa ham o'zini turmush o'rtog'iga, oilasiga naf keltirish uchun ularga kasb o'qitaylik deb juda ham ko'p o'qitdik. Mana ularga qanchadan qancha tikuv mashinalari berdik. Yoki yigitlarimizga juda ham ko'p asbob-uskunalar berdik. Mana shu tikuv mashinalaridan foydalanib, mana hozir juda ko'p qizlarimiz hatto faol tadbirkorlar ro'yxatida viloyatda, respublikada juda ham yaxshi o'rin egallab, 100 ga yaqin ish o'rni yaratyapti. Ularda iste'dod bor, ularda qiziqish bor, tashabbuskorlik bor, shuni hokim yordamchilari topib mahallada ularga to'g'ri yo'nalish berib, o'qitib, qo'liga dastmoya berib, ozgina ularni shu hayotda ozgina bo'lsa ham yo'lini topishga yordam bergan shu natijasida mana hozir yuzlab ayollarimizni o'ziga ergashtirib, lider ayollar sifatida ozgina namoyon bo'lyapti. Bu ham albatta hokim yordamchilarini samarali mehnat faoliyatini olib boryapti degan xulosaga kelishimiz mumkin. Bundan tashqari hokim yordamchilari tomonidan 2022 yil davomida 362 ta kichik biznes subyektlari tashkil etildi. Bu ham xuddi shu hokim yordamchilari orqali siz aziz bizning tumanimiz aholisiga berilgan imtiyozlardan bittasi. Bu hokim yordamchilari o'sha aytdik aholichida yurib, qatlab o'tkazib, sizlarning ishlaringdagi bor g'oyalaringni, istak xohishlaringni ro'yobga chiqarishda albatta ko'makchi bo'ladi degan maqsadda joriy etilganda qaysi ma'noda biz bundanchasiga mana ko'rib turibmiz, maqsadga erishdi deb o'ylayman. Bundan tashqari hokim yordamchilari tomonidan shakllantirilgan 126 ta mahalla va mikro loyihalarda 35 milliard so'm mablag' sarflanib, 515 ta yangi ish o'rni yaratildi. 35 milliard so'm. Bu ham juda ham katta summa. Bu mablag'lar hammasi bilasizlar, real ish o'rni yaratish hozirgi kunda juda ham qiyin. Mavsumiy ish o'rni boshqa, doimiy ish o'rni boshqa. Biz asosiy urg'uni bugungi kunda mana aholi bandligini ta'minlashga qaratib, doimiy real daromadga ega bo'ladigan ish o'rinlar yaratishga qaratyapmiz. Mana men sizlarga ozgina bo'lsa ham ochiqlayman. 2023 yil bizni iqtisodiy rivojlantirish dasturimiz tasdiqlandi. Mana buni hozir tuman kengashlari, hokimlar tuman kengashida buni o'zim himoya qilaman, lekin bu hozir respublika rahbariyat tomonidan tasdiqlandi. 2 trillion so'mlik loyiha tasdiqlangan. Bu tuman tarixida hali bo'lmagan. 2 trillion. Lekin 2 trillion loyiha amalga oshganda bor yo'g'i 5,5 mingta ish o'rni yaratiladi xolos. Bu ish o'rni yaratish juda ham qiyin. Bu 5,5 mingta ish o'rni bu doimiy. Doimiy degani o'sha eng kami 3,5 milliondan boshlanadigan oylik ish haqi, o'sha soliq to'laydi, pensiya yozdi, unga pensiyaga chiqishga, nafaqaga chiqishga ertaga staj sifatida o'tadi va doimiy o'sha har oyda beriladigan oylik sifatida bu sizlarga doimiy daromad sifatida oylikka kirib boradi. Mana shunaqa ish o'rni yaratish shu juda ham katta bugungi kunda loyihalar kerak. Bitta men sizlarga investitsiya muhtojligini aytaman. Bu yil Xudo xohlasa niyat qilib turibmiz 112 million dollar chet eldan investitsiya jalb qilmoqchimiz. O'tgan yili bu ko'rsatkich 38 million dollar bo'lgan. Bu yil Xudo xohlasa mana shu 112 million dollar investitsiya jalb qilsak, ya'ni dollar kirib kelsa bizga, qancha yoshlarimiz, qancha ayollarimiz ish bilan ta'minlanadi. Mana shu joylarda ham o'rta va kichik biznes rivojlanadi. Mana shu joyda ham zavod, fabrika bo'ladi. Mana shu joyda ham ilg'or texnologiyali dehqonlar hosil bo'ladi. Men ko'p joyda aytayapman, biz endi juda ham og'ir hududda joylashganmiz. Biz ilgaridagi ariqlardan oqizib suv olib kelib, dehqonchilik qila olmaymiz. Yildan yilga suv muammosi paydo bo'lyapti, ko'payib boryapti. Biz endi har bir ko'chatga, har bir daraxtga, har bir ekinga tomchilatib sug'orish joriy qilishimiz kerak. 50 misol 5 kub suvdan ilgari 50 gektar sug'orayotgan bo'lsak, hozir 150 gektar sug'orishimiz kerak. Buning uchun bizga mana shuncha mablag'lar kerak, mana shunday loyihalar kerak. Bu loyihalar, bu mablag'lar hammasi hokim yordamchilari orqali qilinadi. Bitta tuman hokimining o'ziga hech narsa qila olmaydi. Yaxshiyamki, shu muhtaram prezidentimiz mana shunday tashabbuslar bilan chiqib, har bir xonadonda prezidentimiz olib borayotgan siyosat yangrab tursin, kirsin, ular xonadonlarda dasturxonda o'tirganda muhokama qilsin deb har bir mahallada beshlikni yaratib qo'ydi.
maqsadini va davlat rahbari minbarda turib gapirgan har bir gap xonadonlarda muhokama bo'lishi kerak. Ota-onalar farzandlariga, farzandlar qariyalarga, er-xotinga, xotin eriga mana shu narsani tushuntirish kerak. Bu narsalar kirib borish uchun bejizga muhtaram prezidentimiz hokim yordamchilari mening mahalladagi vakillarim deb aytmadi. Sizlarning har qanday iqtisodiy muammolaring aynan hokim yordamchilari orqali hal qilinishi kerak. Sizlar to'g'ridan-to'g'ri hokimga kelishdan oldin hokim yordamchisiga uchrashishni tavsiya qilaman. Agar ular sizlarni o'sha iqtisodiy g'oyalaring bor, har xil loyihalaring bor, tashabbuslaring bor, har qanday mana shunday sizlarni qo'llab-quvvatlashga biz tayyormiz. Kelgusi yilda qilinadigan ishlar bo'yicha mana men sizlarga qisqacha aytdim. 362 loyihamiz bor. Bu loyihalar umumiy qiymati aytdim 2 trilliondan oshib. Agar shu loyihalarni hech bo'lmasa 90% ni amalga oshirishga erishsak, biz jami bu yil 18 mingta aholi bandini ta'minlaymiz. Bugungi kunda 16 mingdan oshiq ishsiz bor bizda. Aynan ishlayman degan o'sha bilagi kuchga to'lgan, aqli to'la, qo'lida hujjati bor, ishlayman deb navbat kutib turgan 16 mingdan oshiq fuqarolarimiz bor. Ularni bandligini ta'minlash albatta har bir hokim yordamchisi, ular orqali tuman hokimining vazifasi. Shuning uchun sizlardan iltimos qilardimki, mana shunday bugungi kundagi shiddat bilan rivojlanayotgan bizning iqtisodiy hayotimizga faol bo'lishlarini so'radim. Bu ayol bo'ladimi, erkak bo'ladimi, yosh bo'ladimi yoki muhtaram nuroniylarimiz bo'ladimi, faol bo'lish kerak. Nuroniylarimiz yoshlarga yaxshi maslahat berish kerak, to'g'ri maslahat berish kerak, to'g'ri yo'nalish berish kerak. Ayollarimiz ham bugungi kunda mana ko'ryapsizlar, gender tengligi nuqtai nazaridan erkaklardan hech ham qolish kerak. Ayollarimizga bugungi kunda 40dan oshiq imtiyozlar berildi. Bu hayotda qo'llash mumkin bo'lgan, hayotda foydalanish mumkin bo'lgan 40dan oshiq imtiyozlaring bor. Foydalaninglar. Men bu yil mana hamma joydan kelyapman. Yoshlarga qancha kerak bo'lsa o'qish uchun kontraktni to'lab beraman dedim. Marhamat o'qinglar. Farzandlaringizni yaxshi, yaxshi joylarda, chiroyli ozod joylarda ishlashni xohlasangiz o'qish kerak. Bizni mana shunday eng zo'r hududlarga birga aylantiradigan bu yoshlarimiz, ularni tashabbuskorligi. Men xohlardimki, hokim yordamchisi bo'ladimi, yoshli yetakchisi bo'ladimi, ular tinch bo'lmaydilar. Hatto qizlar faol bo'ladimi. Doimiy ulardan nimadir talab qilaydilar. Meni mana shunday huquqim bor ekan, menga mana shunaqa sharoit yaratishing kerak edi deb doimiy ularni tashib tinch qo'yib olsalar, shundagina ular yuklatgan vazifasini bajaradi. Kelishdingmi? Sizlardan iltimos qilardim. Har qanday iqtisodiy, ijtimoiy mana bugundagi avvalgi oshirgan islohotda faqat kuzatuvchi emas, ishtirokchi bo'lish kerak. Iqtisodiy faol bo'lish kerak. Hech bo'lmasa yaxshi fikr aytib, to'g'ri maslahat berib. Mana shundagina biz Xudo xohlasa mana shu niyat qilib, reja qilib amalga oshirishimiz kerak bo'lgan ishlarimizni xayrli tomonga ko'ramiz. Birgalikda kelishdik. Biz mana 73 ta hokim yordamchilar bilan birga doim sizlarni xizmatlaringizdamiz. Har qanaqa masalada, har qanaqa muammoda marhamat murojaat qilinglar. Biz sizlarni albatta har qanday muammolaringizni ijobiy hal qilamiz. Kelishdik. Yana bir bor yangi yil hammalarga qutlug' kelsin. Bu yilimiz barakotli bo'lsin, xayrli bo'lsin. Kim nima kim niyatlagan bo'lsa, tabrik etib qo'yaman. Rahmat sizga. Katta rahmat, tanqid tajovuz. Hozir agar ijozat bersalaringiz, mavzumizning asosiy maqsadi mana bugungi yig'ilishimiz sababkori Shokajonga so'zni bersangiz, o'zi ozginagina qisqa qilib va degan ishlar to'g'risida o'zing gapirsan. Marhamat. Assalomu alaykum, do'stoniklar, muhtaram mehmonlar. Jonajon, O'zbekistonimiz 2023 yil qadam qo'ydi. Erishgan natijalarimiz tarixga aylanib, oldimizga yangi o'zgarishlar amalga oshirish bo'yicha ulkan vazifalar va imkoniyatlar paydo bo'ldi.
Jamiyat islohotlar tashabbuskori degan yangi g'oya kundalik faoliyatimizga tobora chuqur kirib bormoqda. Islohotlarning amaliy natijaligini oshirishda, joylarda yangi tashabbuslarni ilgari surishda yanada faolroq, yanada tashabbuskorroq bo'lishga erishmoqimiz lozim. Eng asosiysi, bu islohotlar natijasida xalqimiz uchun farovon va munosib turmush sharoitini yaratib berishimiz kerak. Hurmatli majlis ishtirokchilari, sizlarning fidokorona mehnatingiz bilan 2022-yil inson qadrini ulug'lash va faol mahallalarda salmoqli natijalarga erishdik. Tadbirkorlikni keng rivojlantirish bu soha uchun yangi sharoitlarni yaratib berishga barcha imkoniyatlarni safarbar etdik. Har bir oila tadbirkor dasturi doirasida o'z biznesini boshlayotgan 32 nafar oilaga qo'ychilik, malinachilik, issiqxonachilik, asalarchilik, transport va kompyuter xizmati tashkil etish uchun jami 700 million so'm imtiyozli kredit mablag'lari ajratildi. Va fuqarolarni o'z bizneslarini rivojlantirish uchun juda katta qo'shimcha imkoniyatlar yaratdi. Islohotlarimiz natijasida o'tgan yili 42 ta yoki 2021 yilga nisbatan qariyb 4 baravar ko'p yangi tadbirkorlik subyektlari tashkil etildi. Bunga misol tariqasida Bodirlik Davudbek malinachilik klasteri, Boston Arabsoy, Boston Network va Lavash House masalaga cheklangan jamiyatlarni misol keltira olaman. Ushbu masalaga cheklangan jamiyat yakka tartibda tadbirkorlar negizida 142 ta yangi ish o'rinlari tashkil etilib, shulardan 115 ta oilaga qo'shimcha daromad kirib kelishiga erishildi. Hududimiz salohiyatdan kelib chiqib, ichki turizmni rivojlantirish doirasida 15 nafar aholini uy mehmonxonasi tadbirkorlik kursida o'qitib, Bo'ston, Oraliq, Yuksalish ko'chalaridagi aholi xonadonlarida tashkil etilgan mo'jaz joylarda 12 mingdan ortiq fuqarolar, ya'ni respublikamizning turli hududlaridan kelib, Bo'ston mahallasining o'ziga 200 million so'mdan ortiq sof foyda kirib kelishiga erishildi. Muhtaram prezidentimizning 20 sonli qarorlari ijrosi yuzasidan 23 nafar oilaga 15 sotiqdan 30 yil muddatga yer maydonlari ajratilib, fuqarolar tomonidan mazkur yerlarda dastlab kartoshka va malina bahorlari ekildi. Yil yakuniga kelib har bir oila xarajatdan tashqari 15-16 million so'mdan sof foydaga erishdi deb ayta olaman. Aholini tadbirkorlikka o'qitish va ularni ish bilan ta'minlash maqsadida 45 nafar ayollar va 13 nafar erkaklar tuman kasbiy o'qitish markazi tomonidan sartaroshlik, ayollar sartaroshi, tikuvchilik, fazandachilik, chilangarlik, issiqxonachilik yo'nalishlarida o'qitilib, davlat byudjeti tomonidan ularning o'qishlari uchun 174 million so'm mablag'lar to'lab berildi. Ushbu o'qib bitirgan 13 nafar fuqarolarimiz doimiy ishlarga, 27 nafari o'zini o'zi band qilish orqali, 18 nafari hozirda klaster usulida bandligi ta'minlandi. Bundan tashqari, tumandagi tashkilot va korxonalarga vakant ish o'rinlariga 38 nafar fuqarolarni doimiy ishga kirishlari hamda 53 nafar ayollarni Vodil PLMCJ, Vodil IPI Group fabrikasi va 27 nafar ayollarni Bahodir Lag'on tekstil masalasi cheklangan jamiyatiga ishga kirib ishlashlari uchun imkoniyatlar yaratildi. Temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftarida turuvchi 20 nafar fuqarolardan kelib tushgan arizalardan 10tasi qanoatlantirilib, 4 nafariga tikuv mashinalari, 6 nafariga Malina ko'chadan sotib olishlari uchun jami 26.5 million so'mlik mablag'lar subsidiya tariqasida olib berildi. Murojaatlar qanoatlantirilmagan 10ta arizalarimiz asoslangan tartibda murojaatchilarga elektron xabar yuborish orqali ma'lum qilindi. Ijtimoiy yordamga muhtoj va ehtiyojmand aholi xonadan xabar olinib, bir nafar nogironga nogironlik aravasi, bir nafar nogiron yoshga kompyuter jamlanmasi, 40dan ortiq oilalarni hududdagi tadbirkorlar ko'magida har bir holidan xabar olinib, 9.5 million so'mdan ortiq oziq-ovqat mahsulotlari tarqatildi. Sog'liq saqlash sohasida 132 nafar qariyalar tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, ijtimoiy himoyaga muhtoj 4 nafar ayollarimiz tuman markaziy shifoxonasida davolandi. 2 nafar yolg'iz keksa ayolga tuman mahalla jamoat jamg'armasi mablag'lari hisobidan davolanishlar uchun sanatoriyaga bepul putyovkalar olib berildi. 1 nafar fuqaroning uyi va ko'cha devori ta'mirlandi. Bo'ston, Yetti chinor, Yuksalish ko'chalaridagi 150 dan ortiq aholining ko'cha devori oqlanib, tartibga keltirildi.
Obod qishloq, obod mahalla dasturi doirasida Yuksalish ko'chasida 700 metr uzunlikdagi elektr tarmog'i tortishlar boshlab yuborildi. Oraliq va 40 ko'cha ko'chasidagi tuproq yo'l ta'mirlanib, 550 metr qismida mayda tosh parchalari yotqizildi. Sharq donishmandlari aytganidek, eng katta boylik bu aql zakovat va ilm. Eng katta meros bu yaxshi tarbiya, eng katta qashshoqlik bu bilimsizlikdir. Shu sababli hammamiz uchun zamonaviy bilimlarni o'zlashtirish, chinakam ma'rifat, yuksak ma'naviyat egasi bo'lish uzluksiz hayotiy ehtiyojga aylanishi kerak. Taraqqiyotga erishish uchun raqamli bilimlar va zamonaviy axborot texnologiyalarini egallashimiz zarur va shart. Shu munosabat bilan 14 nafar yoshlarni raqamli texnologiya yo'nalishiga, 12 nafar yoshlarni rus, ingliz tillarida chuqur o'rganishlar uchun bepul repetitorlarga jalb etildi. Oliy ma'lumot olaman, o'z ustimda ishlab ilmli bo'laman degan yurakda o'ti bor jo'shqin yoshlarimizning 9 nafariga tahsil olishlari uchun qulayliklar yaratish maqsadida kontrakt to'lovlari 40% davlat hisobidan to'lab berilishi uchun hujjatlar rasmiylashtirildi va to'lab berildi. Endi ushbu yutuqlarimizni mustahkamlab, yanada dadil va ulkan qadamlar tashlashimiz shart. Chunki yurtimizdagi islohot va o'zgarishlar jarayoni ortga qaytmayotgan tus olib, hal qiluvchi pallaga kirmoqda. 2023 yil barchamiz uchun alohida sinov va mas'uliyat yili bo'ladi. Endi kechagi yutuq va marralar bizni sira qoniqtirmaydi. Bugungi xalqimiz ham kechagi xalq emas. Amaliy natija bilan mustahkamlangan, o'z mevasi hosilni berayotgan islohot odamlarning qalbiga, yuragiga tez kirib bora oladi. Va bunday islohotni, bunday shiddatli jarayonni hech kim, hech qanday kuch to'xtata olmaydi. Eng muhimi, islohotlarimiz samarasi yurtimizda yashayotgan har bir inson, har bir oila bugun o'z hayoti his etishi kerak. Shunda nuroniy keksalarimiz, muhtaram otaxon va onaxonlarimiz, hurmatli ayollarimiz, aziz farzandlarimiz, ko'p millatli butun xalqimiz bizdan rozi bo'ladi. 2023 yilning 1 choragida yil ish rejamini taqsimlab, ilgari tajribalar asosida yangi zamonaviy tizimni joriy etish. Tizim orqali har bir korxona va tadbirkor bo'yicha alohida-alohida ish olib borib, ularning qonuniy faoliyatini yuritishlarini ta'minlash shart-sharoit yaratish choralarini ko'raman. Oilaviy tadbirkorlik yo'nalishida 40dan ortiq oilaga imtiyozli kreditlarni ajratilishi, bundan asosan ishlab chiqarishga e'tibor berishni, har bir fuqaroni tadbirkor sifatida shakllanishida imkon qadar yaqindan ko'mak ko'rsatish, subsidiya mablag'lari hisobidan 22 nafar yoshlar va ayollarga mehnat qurollari olib berish, 30 nafar fuqaroga 15 sotiqdan yer maydoni ajratish evaziga bir kontr bir mahsulot tamoyilida malinachilik plantatsiyasini tashkil etish, 55dan ortiq yangi yuridik va yakka tartibda tadbirkorlik subyektlarini tashkil etib, ularda yangi 150dan ortiq vakansiya tashkil etishni, 80dan ortiq fuqarolarni o'zini-o'zi bandligini ta'minlash, 55 nafar fuqarolarni o'zlari qiziqtirgan kasb-hunarga o'qitish orqali, 200dan ortiq aholini mavsumiy ishlarga jalb qilish orqali bandligini ta'minlashda qo'ldan ish olib boraman. Bunday ezgu ishlarda menga yaratgan o'zi madadkor bo'ladi. Ustonliklarni navqiron o'g'il-qizlarimiz timsolida oldimga qo'ygan olamshumul maqsadlar yo'lida o'zini ayamasdan fidofarona mehnat qilayotgan qalbimga yaqin samimiy insonlarni ko'raman. Bunga konsepsiyada belgilab berilgan ustuvor maqsad va vazifalarni amalga oshirishda avvalo mehnatkash bag'ri keng xalqimizga hamda uning munosib vakillari bo'lgan sizlarga ishonaman va tayanaman. Yana bir bor barchangizga sihat salomatlik cheksiz kuch quvvat, yutuq va omadlar, oilaviy baxt va saodat tilayman. Doimo sog' bo'ling. Shogajonga savollaringiz bormi? Savollar bo'lsa kelaveringlar taqtirmasdan. Gapiradiganlar bo'lsa ham mayli. Bo'lmasam agar gaplaringiz yo'q bo'lsa, savollaringiz yo'q bo'lsa, ozgina mana hokimimiz ishtirokida jindagi bir bizim mahalladan ham taqdirlangan yoshlarimiz bor, shularni taqdim qilsak. Bo'laradimi? So'rayman.
O'zbek milliy maqom san'atini yanada rivojlantirish, bu borada shakllangan ijro va ijodiy maktablar an'analari, buyuk bastakorlar, hofiz hamda sozandalar merosini chuqur ilmiy asosda o'rganish va qayta tiklash, targ'ib qilish, xalqimizning musiqiy merosining eng go'zal an'analaridan bahramand etish, yosh avlodni maqom san'ati bilan keng tanishtirish maqsadida o'tkazilgan yosh maqomchilar respublika tanlovida faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan Qodirov Ortiq Mirzo Ortiqali o'g'li Bo'ston mahalla fuqarolari yig'ini faxrli orlog bilan taqdirlanadi. Büyük allomalar, adib va mutafakkirlarimiz ijodiy merosni keng o'rganish va targ'ib qilish maqsadida yoshlar o'rtasida kitobxonlik tanlovini tashkil etish, yoshlarimiz o'zlikni anglash, milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash, ular o'rtasida kitobxonlik madaniyatini keng ommalashtirish maqsadida o'tkazilgan yosh kitobxon Farg'ona viloyati bosqichida faxrli 1-chi o'rinni qo'lga kiritgan Mo'minjonova Rayhona Hayotjon qizi faxrli yorliq bilan taqdirlanadi. Farg'ona viloyati mahalla va mahalla jamoat fondi tomonidan Bo'ston mahalla fuqarolari yig'iniga o'zlarini doimiy o'sha Bo'ston idorada turib aholi tomonidan foydalanishlari uchun ma'naviy bilim olishlari uchun kitoblari bor taqdimot o'tkaza olamiz. Bo'ston, vodil, dilkisho, tinchlik, hosil. Kirillar raislari trilon. Kimlar tomonidan baqara tursalar? Sani qarab qolsalar. 5 ta. Kimlar tomonidan? Hurmatli o'rtoqlar, avvalo bor hammalaringizga rahmat, katta rahmat. Endi hech kim shatdan ketmaydi. Hozir ha, shu bir piyola choy tashlab qilganmiz ha. Shuni jini baham ko'ramiz-da, mehmonlar tarqalamiz. Ma'qulmi? Hech kim ketib qolishi yo'q. Ha, bir cho'p mashimiz bor. Qani, yo yoshim o'g'lan bo'lsa, tayyor bo'l. Katta rahmat tashkilotchilarga, rahmat katta. Avval aytganimizdek, hammamiz faqatgina yaxshi kunlarda, yaxshi joylarda, yaxshi
yaxşı yaxşı bu tədbirlərdə iştirak edib görüşməsiniz. Rahmat sizə. Fotosessiya boshlanib ketdi mana. Mana Nurdin aka mana ketdi hokim yordamchisi. Tashqarida sovuq havo, qarshimizda Bobur akam, video muhandis. Albatta to'y bo'layotdi, to'y tugatib chiqish chog'i mana. Mana Doniyor akam semirib qopti. Mana seminar qatnashchilariga bag'ishlanib palovxon turaq pishiribdilar Baxtiyor akamiz. Buni taftini, buni hidini qaranglar. Hurmatli tomoshabinlar, hurmatli kuzatuvchilar. Baxtiyor akam o'zi ham oshni o'ynatib yuboribdi mana. Kishot o'zi ko'rinib turibdi, ko'rinishi ham ajoyib tovur. Bu suvda bu shirin osh zo'r ketsa kerak. Ichkari jarayon bilan hozir tanishamiz. Mana Bo'ston mahalla fuqarolari yig'ini, yoshlar yetakchisi Jo'rabek ko'rildi. Ashlari qiziqda. Ya prima. Mahallamizdan fursatdan foydalanib, mana o'zimiz mahalladoshimiz Bo'ston oshxonasini rahbariyatiga, xodimlariga, Latif akamga, Islomjonga hammalariga jamoasiga rahmatimni yetkazaman. Bizi bir og'iz gapimizga yo'q demasa shuncha sharoit yaratib berishdi. Bir kunlik daromlardan qolishimiz ham bo'lavoradi. Sog' bo'lsin. Tasvirchimizga ham, Elbiyonga rahmat. Elbiyon doim xizmatimizda sog' bo'lsin. Mana rahmatlarni eshitdik aziz kuzatuvchilarimiz. Mahalla
bütün asofalarımız var. Mahallenin faallar. Sadoq otamga tegishli mahsulotlar. Sadosh MCJ deydimi, nima deydi? Anaqasini nomi Sadoshmi deykan adashmasam. Telegram bo'ti. Qahramon sartarosh bo'lganini mana shu yerda ko'rdim. Qahramon maladis. Digital chorxonar. Mana bugungi seminarimiz xato xolasa tugadi. Barchalarga katta rahmat. Vodil tugan aldan zolashmanglar. Joningizlar sog' bo'lsin.